boshlab Yasinjon Sodiqcho'g'larning Аққудың nomli romanini o'qiymiz. Muqovasida Emin Ahmediyning bu romanға bo'lgan beg'ishlamasi bor ekan. Аққудыңga nazar tashladim. Аққудың quyosh nurida yaltirab ko'zga tashlandi. Аққудыңdagi tuman minglagan oddiy kishilardan farqsiz Hamid Savudning qamati ko'z oldimda yuksaldi. Hamid Savud Аққудыңga tishi oqquni ko'mgan paytda buyuk adabiylik muhabbatga obid tiklayotganligini o'ylagan bo'lish. Zaynab xonga bo'lgan sap sevgisini Аққуlar sevgisiga taqqos solgan bo'lishi mumkin. Hamid Savud Mo'minxon Palko'z bilan muzliqda chilishib, Mo'minxon Palko'zni muzga atganda nimalarni o'ylagandi? Sevgi raqibining xirsida muhabbat yangidi. Amaliyotda almisaqdan muhabbat yangib kelgan. Ko'rinishda beqo'ldek, ajizdek bilingan bilan uningdagi tangdoshsiz ishga quvvatga hech nima tankilargan emas. Аққудың atrofida agib yurgan personajlar, voqealar, o'ylar meni mabdum qilib oldi. Salom Аққудың, ustingda parlagan quyoshqa, seni agayotgan Аққуларға, tabiatning barcha erkinlarga salom. Sening rangdor husning menila emas, barcha muhabbat ahlini mahliya ayligisi. Muhabbatlik ziyrak o'qirmanlarning Аққудыңni topalaydiganligiga ishonchim komil. Emin Ahmediy. Abdurning so'zi. Bu romanni dadam Asodiq Qurbon bilan anam Zulayha Qosimning mangulik hayot xotirasiga bag'ishlayman. Аққудың. Yasinjon Sodiqcho'g'larni. Birinchi bob. Kechki shafaqdan taralgan nur talalari sozliqning o'ttirsida buluq egiz o'sgan bo'ri qumishlarning orsidan qilishdek kesib o'tib, suv betini qizg'ish rangga kirgizgan edi. Chinqi tushdagi illiq havo birdamdala salqinlab qolgan edi. Sozliqni asgan g'ur-g'ur shamollar qizg'ish suv betini yengil tavritdi. Hamid Savud birda zaminning bag'riga cho'kib ketayli deb qolgan quyoshqa, birda suv betida julanib qizg'uch, sarg'uch, ko'kuch, qaramtul rang qatlamlarni paydo qilib, barabara suzishayotgan adaqiy nur talallarga qiyolmaslik bilan ko'z tikatdi. Sumchak do'ngliklardan tuzilgan Mayoqdong jangalining taskay tarbiga suz qizg'uch, kungay tarbiga suz qaramtul gugun pardasi yeyilishga boshlagan bo'lib, po'piklari allaqachon to'zib, sarg'aygan qumishlar ajiz shildirlaydi. Musha ajiz shildirlashlarni hisobga olmaganda jangalliqmi, sozliqmi timtas edi. Go'yo hayotliq quyoshning petishiga agishib, nafasdan qilayotgandek. Hamid Savud sozliqning o'ttirsidagi buluq, egiz o'sgan bo'ri qumishlarga aniqkina aytganda, gugum qo'ynida qarishga boshlagan qumishning orqa tarafiga taqozolik bilan qaraydi. Ular qanidi? Uchib ketganmidi, ha? Vaqti emas qo'tari. Qadoq bosgan miqti barmoqlarini bukib, nimalarnidir hisoblab boqqan Hamid Savudning misrang chiroyini birdilla jiddiylik chulg'ib olgan edi. Az qopti. Jiq bo'lsa ikki hafta, bo'lmasa bir hafta tura olg'idek. Andan keyin uchib ketadi. Tag'alab qunoq, teriq chechib bersammi, qarab qo'ymaydi. Izzat, bu sozliqda Mayoqdongning jangalida qishlay olmaydi-da bu kasofatlar. Qishlab qolgan bo'lsa, bir-birimizga hamroh bo'lib, qishni chiqargan bo'lsaqchu kashki. Hamid Savudning ko'ngilsiz xiyollarini bo'ri qumushliqining keyindan chiqib kelgan bir jup Аққу usib qo'ydi. Quq. Yow og'az, yow o'rdak, hangi qashqandoqnikiga o'xshamaydigan suzuk, jarangliq, yaqinliq bu ovoz sozliqning yo'q, butkul Mayoqdong jangalining jimjitligini buzatdi. Hamid Savudning yuragi tasavvurligisiz shadamonlikdan tepchaklab ketdi. Barishgan, texi uchib ketmabdi. Bu pakiz, hali, tinish makonda bir kun bo'lsa-mu ortiqroq yashab olayli deb sizlarda.
Bu sazlıqni meni tashlab ketmaganinglarga ko'p rahmat. Аққуларым. Аққулар бірден білет түшіп болды. Ular tuzsizlik bo'yicha sap tuzib, suv betini davolg'itib, jipi bilan uzib ketib Kechki shafaqning oxirgi so'z nurlari ularning oppoq paylarini so'zin rangga kirgizgan edi. Tüptüz so'zilgan uzun bo'yinlari suv yuzi bilan tik bulun hosil qilgan bo'lib, to'liq mag'rur ko'rinadi. Chiroyli ko'kraklarning yerilishidan hosil bo'lgan kichik to'lqinlar suv betiga takshi tarab, sazliqning qirg'iqiga yetib barmayla yo'qab ketadi. Аққулардан ko'z uzmay turgan Hamid Savodning vujudimi ashu to'lqinlardek so'z, ammo hayajonli taraydi. U yanchiqdan bir siqim qana qilib, аққуларға chechib berdi. Shu amon аққуларning sepi buzildi. Ular chechilgan qunaqlar suv cho'kib ketishdan avval terib yavilish qaldirab qolgan edi. Yanglar, quvvatlaninglar, аққуларым. Az kunda qishlash uchun issiq joylarga ketsizlar. Qanotlaringlarda quvvat bo'lmasa, manziringlarga yetmaganlar tas bo'ladi. Oziq izlab yo'chin ziminlarda qo'nsanglar, insofsizlarning qiltaq damlariga tushib qolsizlar. Sog'-salomat berib, sog'-salomat qaytib kelinglar. Avub kelsanglar kelinglarki, soninglar kamlab qolmasin. Balapan chüjillaringlarni to'liq qatorga qetib elib kelinglar. Mayoqdan sazlig'i 100-200 bo'lsanglarmi sig'dirib ketadi. Rizqinglar kamlab qolmaydi. Qoldisiga jinim tinimdil bo'ldi ekan, sizlarga atab qo'ygan dallarni bir siqimmi kam qilmayman. Bir jup аққу uzun bo'yinlarini oldiga so'zib, astroq yugurgandan keyin suv yuzidan lappida ko'tariladi. Ularning kang, yo'g'on qanotlaridan paydo bo'lgan shamol egiz o'sgan bo'ri qo'mishlarining po'piklarini tavratdi. Bir jup аққу shu tarisida parvoz qilib, Hamid Savodning bosh ustidan 5-10 metr egizlikda uchib, bir aylangandan keyin suvda jupi bilan uzib o'ynayotgan hamrohlarining yoniga qaytib keldi. Shu amon sozliqda suzuk, jarangliq, yaqinliq haqildashlar anglardi. Shu tapda ular atiyasdan beri o'zlariga mehr muhabbat berib kelayotgan bu odamga minnatdorlik bildirishayotgandek qiladi. Bir jup аққуning bosh ustida yaqin aliq tashlab parvoz qilishi Hamid Savodni boshqacha hayajonlantirayotgan edi. Demismi bu yaqinchilikdan аққуларға xos bo'lgan harakat til orqali bildirayotgan minnatdorlikni, mehr muhabbatni his qilgan edi. аққу degan haqiqatan sadoqatman, mehribon qush. Shunlashqimi vujudining axloqiga yarasha pokiz, sap bo'lgan joylarda yashaydi. Bulg'angan, paskin yerlarga yaqin yo'llamaydi. Mehr muhabbatni har qanday jondorlardan bakrak his qila oladi. Shu sababdan ajdodlarimiz bu qushqa do'st qatorida muomala qilib, uni ovulmay, go'shtini yemay kelgan. Garchi u yovg'az, yov o'rdak, oqqo'tan, hangit, qashqandoqlar bilan birga yashasimi, xuy payli ularga o'xshamaydi. Oziq tanlaydi, fasl tanlaydi, makon tanlaydi, do'st tanlaydi. Qishda mayli qayerga uchib ketsin, bahor bilan tang asli makoniga qaytib keladi. Xohlagan yerdan makon tutmaydi. Mana allaqachon o'g'ri shushik mengib bo'ldi. Buni аққулар bo'lsa, bu sozliqqa menga tortishib, safar muhitini kechiktiryapti. Qishni ularsiz qandoq o'tkazarmankin? Gugum pardasi ast-asta yeyilib, suv yuzi qaramtil rangga kirdi. Uning aksicha osmon gumbazi barxan siri suzilib, to'liq ko'k rangga almashdi. Sanoqsiz yulduzlar kech osmonning xonishi to'lin oyga sho'x yigitlardek ko'z qismoqda edi. Nurida аққуларning paylari havo rangi, tumshuqlari zaytun rangi. Burnining atrofi oltin rangga almashgan edi. Beshining do'qqisidagi yo'l sarg'ish mo'ylari o'zgacha jilolaydi. Аққулар g'amsiz edi. Erkaklari chaqqonlik bilan sug'ishib chiqib, bo'ynini tik so'zg'uncha qanotlarini mag'rur qilib, yenidagi jo'risga
sho'xlik qiladi. Tishlari bo'yinlarini nozlik egib, yengil, o'zgacha nazokatli quloq chiqarib erkalaydi. Bo'yinlarga chimlashadi. Xuddi ashiq-ma'shuqlar quchoqlashgandek. Tishi aquning bo'yni agnisi hilal ayqa. Nazininning qishig'i. Erkak aquning bo'yin agnisi jang maydonidagi Bahodirning qilichiqi. Bug'doyliqdagi mehnatkash dehqon yigitining o'g'liga o'xshaydi. Sazliqning bo'yinida aqularni mehr bilan tomosha qilayotgan Hamid Saudning vujudini hayajonli tuyg'ular chirmib olg'aydi. Tishi aquning go'zal bo'yni Nazininning qishidek egilgan vaqtda uning ko'z oldida suyimli mahbubi zohir bo'ldi. Zaynab xonning qishi ashundoq chiroyli. Bo'ynimi tishi aquning bo'yindek go'zal. Qiliqlarimi ashu tish aqunikidek nazokatli edi.